Nima uchun LGBT butun dunyo bo'ylab kuchayib bormoqda? Nima uchun G'azodagi musulmonlar ustiga raketalar yomg'iri yog'moqda-yu hamma jim qarab turmoqda? Nima uchun televideniyada odam uchun zararli bo'lsa ham shunaqa xatarli reklamalar kuchayib bormoqda? Nima uchun bitta sportchiga milliardlab sovg'a berilmoqda-yu ilmu fan bo'yicha chempion esa bitta tashakkurnoma olmoqda? Assalomu alaykum. Siz Farhod Mahmudjonov kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugun sizlar bilan tepada aytilgan juda ham achinarli hamda dolzarb mavzuda gaplashamiz. Ko'pchilik ko'rib ulgurdi. Kuni kecha Fransiya 2024 olimpiadasida ham yurtimiz Sitora Turdibekova va tayvanlik Lin Yuitin bilan jang olib bordi va qanchalik harakat qilmasin, mag'lub bo'ldi. Sababi aniq. U ham bo'lsa jinsini o'zgartirgan erkakni olimpiadaga ayol sifatida qatnashishga ruxsat berildi. Men bu bilan shunchaki olimpiadani qanaqa o'tganligini ko'rsatib bermoqchiman xolos. Boshqa sportchimiz Diyora Keldiyorova esa birinchi o'rinni egallab, oltin medal olib O'zbekistonga qaytib keldi. Uni tuman hokimidan boshlab prezidentimizgacha tabrikladilar va ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan ma'lumotlarga ko'ra, Diyoraga prezidentimiz tomonidan Tahoe avtomashinasi va $200,000. Toshkent shahar hokimidan Toshkent City'dan 3 xonali kvartira hamda $100,000. Xorazm viloyat hokimidan Urganch City'dan kvartira, Urganch shahar hokimi esa Malibu 2 avtomashinasini sovg'a qilishibdi. Agar ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa, hisoblab chiqadigan bo'lsak, $600,000 atrofida sovg'a berishibdi. Albatta bu juda ham yaxshi. Axir O'zbekiston tarixida judo bo'yicha birinchi marta oltin medal sohibi bo'ldi. Lekin mana qalbimni og'ritgan narsa nima ekanligini bilasizmi? Toshkentdagi Goethe instituti tomonidan o'tkazilgan olimpiada ishtirokchilarini saralash musobaqasida g'olib bo'lgan hamyurtimiz Rayona Ibrohimova kuni kecha Germaniyadagi xalqaro nemis tili olimpiadasida 62 davlatdan kelgan 100 oshiq maktab o'quvchilari orasida oltin medalni qo'lga kiritdi. Ko'pchilik aytishi mumkin, bu zo'r-ku deb. Albatta zo'r. Lekin mani hayron qoldirgan narsa, oltin medal sohibi bo'lib qaytgan singlimizga Toshkentda o'ziga noutbuk, onasiga esa tashakkurnoma sovg'a qilishibdi. Nima deyishga ham hayron bo'lib qoldim. Yurtimizda ilm fanga bo'lgan e'tibor shumikin. Endi tasavvur qiling. Biz ishlatayotgan eng so'nggi modeldagi telefonlar, biz minayotgan eng so'nggi zamonaviy mashinalar, g'azoga yog'dirilayotgan eng zamonaviy raketalar, kosmosda yerni eng tez internet bilan ta'minlayotgan Sputniklar ilm fanga e'tibor bergani uchun yaratilgan emasmi? Axir O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan Gentra Cobalt avtomashinalariga chetdan ABS tormoz tizim yoki magnitofon yetib kelmagani uchun xalqimizga mashinalarni magnitofonsiz sotmadikmi? Axir $300-400 tayyor bo'ladigan telefonlarni $1,000-$1,500 sotib olmaymizmi? Bemorlarimizni jigar siroza yoki boshqa og'ir kasalliklar bilan og'risa $20,000-$30,000 sarflab chetga olib chiqib operatsiya qildirmaymizmi? Ularning hammasi nima uchun deb o'ylaysiz? Mani o'ylashim bo'yicha ilm fanga kam e'tibor qaratganimiz uchun yoki umuman qaratmaganimiz uchun bo'lsa kerak. Xitoy elektromobil ishlab chiqarish bo'yicha dunyoda yetakchi o'rinlarga chiqdi. Sababi nima deb so'rasangiz, dunyoda kitob o'qish bo'yicha ham ular birinchi o'rinda ekan. 2. Jahon urushida Yaponiyada AQSh samolyotlari hamma joyni bombardimon qilib turgan bir paytda maktab ichida bitta ustoz talabasiga dars berib o'tirgan ekan. Hamma joyni vayron bo'layotganini ko'rgan talaba: "Ustoz, tashqarida millatning taqdiri hal bo'lyapti. Hamma joy yo'q bo'lib ketyapti. Biz esa siz bilan to'rtta devor orasida dars qilib o'tiribmiz. Undan ko'ra qo'limizga qurol olib jang qilsak bo'lmaydimi?" deb ovozini ko'taribdi. Ustoz esa: "Tashqarida bo'layotgan hozirgi taqdir bundan 20-30 yil oldin hal bo'lgan. Sen agar rostdan ham Yaponiyaga yordam bermoqchi bo'lsang, yaxshi o'qiysan. Kelajakda katta injener bo'lib, Yaponiyani sanoat va harbiy jihatdan kuchaytirasan. Millatning taqdiri tashqarida emas, mana shu tur devor orasida. Men bilan seni o'rtamizda hal bo'lyapti" degan ekan. Do'stlar, biz kelajakda kimgadir qul bo'lmasligimiz uchun, kelajakda xor bo'lmasligimiz uchun bitta yo'l bor. U ham bo'lsa, o'qib, mamlakatimizni sanoat va boshqa yo'nalishlar bo'yicha rivojlantirish. Agar sizni ham farzandingiz TikTok yoki shunga o'xshash videolarni ko'rib, LGBT oqimiga kirib ketishini xohlamasangiz, farzandingizni o'qiting. Bilasizlar, YouTube pul to'lamaydi. Men xalqimizni o'ylab ushbu videoni chiqardim. Umid qilamanki, siz ham befarq bo'lmaysiz. Agar videoni foydali deb bilsangiz, like bosib, kommentariyga albatta fikringizni yozib qo'ying. Siz Farhod Mahmudjonov kanalini tomosha qildingiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.